Barchaga assalomu alaykum qadrli do'stlar va YouTube kuzatuvchilari. Sizlar bilan har doimgidek Aslbek o'z kanal admini Aslbek bo'laman. Azizlar, bugun 2020 yil 23 iyul haftaning payshanba kuni sizlarga Qumtepa mol va qo'y bozoridan qo'y barimizni narxlarini chiqarishga harakat qildim. Albatta video davomida barchasiga o'zlarga guvoh bo'lasizlar. Albatta videomizni oqsal like tugmasidan ham eslatadigan umiddaman. Kanalimizga mehmon do'stlarimiz pastdagi podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar do'stlar. Shunda kanalimizga video yuklaganimizda birinchilardan bo'lib tomosha qilishingiz mumkin azizlar. O'zlaringni qiziqtirgan savollarda albatta kommentariyga yozib qoldiringlar do'stlar. Qo'limdan kelgancha sizlarni iltimoslar inobatga olgan holda sizlarga video chiqarishga harakat qilaman. Bundan-da zo'r videolarni bizdan kutib qolinglar. Bo'lmasa, sizlarni ko'p kutmagan holatda videoyimizni boshladik aziz do'stlar. Bu yerda qo'chqorlarimiz bor ekan. Mana bu qo'chqorimiz hozir narxini aytib o'tib ketamiz. Aka, buni nechta pul deyapsizlar? 6 milyon so'm kami bor deyapti. Mana shu qo'chqorimiz boqadigan juda ham zo'r qo'chqorimiz ekan do'stlar. Nasl olib ko'paytirishgan. Tashqari. Nechta 4 yarim million so'mga savdo bo'lyapti. Berilmayotgan qadrlar bu narsalar. Mana shu qo'chqorimiz 4 million 500 ming so'mga berilgan. Juda ham zo'r qo'chqorimiz ekan. Asa boqadigan 2 yosh qo'chqorimiz ekan. Qadrli obunachilar, mana bu yerda ham yana qo'chqorlarimiz bor ekan. Hozir bu qo'chqorlarimiz qattiq qo'chqorlar ekan bular. O'zimiz yetdikmi? Nech bilan deyapsiz bularni? 6 milliondan savdo baho aytyapsiz. Savdo qilishdimi bular? 3alasini 13 million qilishdi. Qadrli do'stlar, mana ko'rib turganlaringizdek, mana shu qo'chqorlarimizni 13 million so'm 3alasini savdo qilishdi, berilmayapti do'stlar. Bizdan semiz qurbonliqqa so'zi ham bo'laradi. 90 kilo, 80 kilo, 75, 80 atrofi deya qo'ylar ekan, mana 90 kilo go'sht, haqiqiy go'shini o'zi shunchalik qo'chqorlarimiz ekan. 90-85 kilolik qo'chqorlarimiz ekan do'stlar. Qadrli do'stlar, mana bu yerda ham yana qo'chqorlarimiz bor ekan. Hozir bu qo'chqorlarimizga narxlarini aytib o'tib ketamiz bir boshdan. Bular nech bilan deyapti ekan aka? 3 milliondan baho aytilyapti. Savdo qilishyapti? Mana unda qo'yib yozib. 2.5 26 metr atrofida 2.5 million, 2 million 600 ming so'm atrofida mana shu qo'chqorlarimizni savdo qilayotgan. Mana shu qo'chqorimiz nechi kilo keladi hozir? Go'shini o'zi. Ha? 45 kilo keladi. 45 kiloni bosib kelgan go'shini o'zi 45 kilo kelarga mana shu qo'chqorimizni do'stlar. Dumbalarini ham ko'rdingizlar, juda ham chiroyli. Bugungi narxlarimiz shulardan iborat ekan do'stlar. Mana ko'rib turganlaringizdek, hozir yana boshqa qo'chqorlarimiz ham narxlarini aytib o'tib ketamiz. Qadrli obunachilar, mana bu yerda boqadigan qo'chqorlarimiz ham bor ekan. Bularni narxlarini ham aytib o'tib ketsak, hozir aka, bular nechta bilan deya? 1.5 million. 1.5 milliondan savdo qilishdi. 1 million 500 ming so'mdan mana shular savdo qilishib ko'rib turganlaringizdek do'stlar, juda ham chiroyli qo'chqorlarimiz boqadigan, faqat so'yib bo'lmaydi bu qo'chqorlarimizni, lekin boqsa bo'laveradi qo'chqorlarimizni. Hozirda yemlab chiroyli qilib semirtirsa katta qo'chqorlar bo'ladi mana shu qo'chqorlarimiz. 1 million 500 mingga ozginadan qo'shilsa berib yuborilar ekan. Qatti qo'ylar ekan aka bular? O'zimiz Qumtepani qo'ylari. Ha, yoshligidan olib kirib boqdingiz. Qolsa boqadigan joyiga kelibdi o'zi ham, yemlaydigan joyiga kelibdi. Qadrli do'stlar, mana bu yerda qurbonliqqa so'yish uchun ham qo'chqorimiz bor ekan. Hozir buni narxini ham aytib o'tib ketamiz do'stlar. Ko'rib turganlaringiz, buni nechta pul deyapsiz o'rta? 1 million. 2.5 million kami bor, a? Savdo qilishdimi? Nechta pulni ko'rdi? 17-18 qilishdi. Do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, mana shu qo'chqorimizni 1 million 800 ming so'm savdo qilishibdi. Qadrli do'stlar, mana bu yerda yana qo'chqorlarimiz bor ekan. So'ysa ham bo'ladigan 3 million so'mdan kami bor deyilyapti. 2 million 400, 2 million 300 va 2 milliondan savdo qilinadi mana shu qo'chqorlarimiz. Hozirda bular qattiq qo'ylar ekan. Devo oldini qo'ylar ekan. Devo, tashla devo oldini qo'ylar, a? Ko'rib turganlaringizdek, mana shu qo'chqorlarimiz 2 million so'mdan savdo qilinadi hozirda. 2 million 200, 2 million 300 endi har xil katta kichigiga qarab savdo qilinadi. Qadrli do'stlar, mana bu yerda 2 yashar qo'chqorlarimiz ham bor ekan, boqishga tayyor. Bu qo'ylarimizni yemlaydigan qo'ylarimizni narxlarini aytib o'tib ketsak, ular nechta bilan deyapsiz ularni? 2 milliondan kami bor. 2 milliondan kami bor, a? Savdo qilishdimi ularni? 17 dan bermadingiz.
boqadigan qo'chqorlarimiz ekan, kesharga to'lgan ekan do'stlar. 1 million 700 ming so'mdan mana shular beraman. Bularchi, bularni nech bilanga bordi? Qo'zilar. Bularni 13 dan qilishdi. 1 million 300 dan bermadingiz. Mana shu qo'chqorlarimiz mana 1 million 300 dan berilmadi. Hozirda 20 kilo, 22 kilodan go'sht yog'lari bor mana shu qo'ylarimiz do'stlar. Aziz do'stlar, mana bu yerda qurbonlikqa so'yish uchun qo'zi qo'chqonlarimiz voyasiga yetgan, o'sha 6 oylikka borgan qo'zi qo'chqonlarimiz, ular narxlarini aytib o'tib ketsa, bir boshdan, ular nechi bilan deyapsiz aka bu qo'zi qo'chqonlarimiz? 2 dan kami bor deyapsiz. 2 milliondan kami bor. 17-16 sotilyapti. 1 million 700, 1 million 600 dan sotyapsiz. Qat qo'zlari bular? Qirg'izistonnikimi? Mana qadrli obunachilar, Qirg'izistonni qo'zi qo'chqonlarini 1 million 700, 1 million 600 ming so'mdan mana shu qo'zi qo'chqonlarimiz sotilyapti ekan, 2 milliondan baho aytib sotilyapti ekan do'stlar. Nomeram bera olasizmi aka zaril bo'lsa? Nechta nomeringiz? 99. 99li? 638. 92-96 638-92-96 shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib do'stlar, batafsil ma'lumotlar albatta shu qo'zilarimizdan qo'zi qo'chqonlarni so'yish uchun zarur bo'lsa bemalol aloqaga chiqib kelishilgan narxlarda olishlaringiz mumkin do'stlar, mana shu qo'ylarimiz. Qadrli do'stlar, mana bu yerda yana qo'zi qo'chqonlarimiz bor ekan, hozir bularni narxlarini ham batafsil ma'lumot berib aytib o'tib ketamiz do'stlar. Bular qattiq qo'zilar ekan. Qirg'izistonnikimi? Nech bilan deyapsiz bularni? Bular 2 milliondan kami bor. Savdo qilishdimi? 1 million 600 dan. Ha, 1 million 600 mingdangacha qo'shilib qolsa berilaveradi. Ularni so'ysa semiz ekan-a endi ularni ham. Nech kilo keladi mana shu qo'zimiz? 30 kilo. 30 kilo go'shog'i bor-a? 25 kiloni bosib keladi. Xudo xolasa 30 kilo joyga kelib olmasa ham, lekin 25 kiloni bosib keladigan qo'zi qo'chqonlarimiz do'stlar, ko'rib turganlaringizdek. Ularda sot nomeringizni ham bera olasiz. 99. 99li. 868. 1160. 868 99 ko'zi bilan 1160 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, mana shu qo'zi qo'chqonlarimizdan zarur bo'lsa, do'stlar, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin bo'lsa, albatta shu qo'ylarimizdan zarur bo'lsa. Qadrli do'stlar, talablarga binoan sog'liqlarni narxlarini ham chiqaring deyishadi. Mana boqishga va bola olishga sog'liqlarimiz ham bor ekan bu yerda. Bularni hozir sizlarga narxlarini batafsil aytib o'tib ketamiz do'stlar. Bular chi yoshmi? 4 yashar, 5 yashar qo'ylar-a? Bolalar olish uchun ham juda ham chiroyli qo'ylarimiz do'stlar. Boqadigan yaxshi sog'liqlarimiz ekan. Nech bilan deyapsiz ularda? Ularni har xil. 2 yarimdan kami bor deyapsiz. 2 yarim million so'mdan kami bor deyapsiz. Kami qanchadan aka? Savdo qilishdimi? 16.5, 16. 1 million 600 ming, 1 million 650 ming so'mdan savdo qilinibdi. Mana shu sog'liqlarimiz do'stlar, bola olish uchun va yemlash uchun boqishga mana shu sog'liqlarimiz tayyor, mana sog'liq sog'liqlarimiz do'stlar. Agarda mana shu sog'liqlarimizdan zarur bo'lsa, akamizni nomerlarini yozib qoldiramiz do'stlar. Necha nomeringiz aka? 91-108-25-22 91 kodi bilan 108-25-22 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, mana shu sog'liqlarimizdan zarur bo'lsa do'stlar, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. 4 yashar, 5 yashar sog'liqlarimiz. Yana bir 4-ta, 5-tadan bola olsa bo'laveradi mana shu sog'liqlarimizdan. Qadrli do'stlar, mana bu yerda bolali qo'ylarimiz ham bor ekan. Hozir bularni narxlarini ham aytib o'tib ketamiz do'stlar. Aka, bular bolasi nima ekan? Qo'chqon biri sog'liq. Egizaymi bular? Yo'q, bittadan. Ha, bittadan. Qaysi biri qo'chqon? Narigisi qo'chqon. O'g'il bolasi. Yo'q, bunisi qiz bolasi. Bunisi sog'liq ekan. Nech pul deyapsiz aka bularda endi? Bularni 2.5 dan deyapman. 2.5 milliondan kami bor. Kami bor. Ishlari qanaqa, yoshmi? Ishlari yosh, ikkinchi bola. Ikkinchi bolalar-a mana shular. Do'stlar, ko'rganlaringizdek, ishlari yosh ekan. Bu biri qo'chqor, biri sog'liq ekan. 2.5 milliondan kami bor deyilyapti. Yosh qo'chqor degin. Savdo qilishdimi aka? 4 million qilishyapti. 4 millionga bermadingiz-a? 4 millionga ozmas qo'shilsa beraverasiz. Beraverasiz. Agar shunaqa bolali qo'ylardan zarur bo'lsa, nomer beraverasizmi aka? Yo'q, nomerim yo'q. Ha, nomeringiz yo'qmi? Nomer ishlatmayman. Ha, do'stlar, albatta shu bolali qo'ylarimizdan zarur bo'lsa, o'zimga aloqaga chiqsalar ham bu akamizni topib beraman. Manzillari o'z Marg'ilonda. Mana shu qo'ylardan zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib olishlaringiz mumkin bo'ladi do'stlar. Mana shu qo'ylarimiz. Mana bu yerda yana bolali qo'yimiz ham bor ekan. Aka, bolasi sog'liqmi buni qo'chqonmi? Hech bilyapsizmi? Bilaman.
22 1 milyon 200 kami bor. Savdo qilishdimi? Hech pulni ko'rdi. Enasi birinchi tug'ma shekilli? Birinchi tug'ma. Hech pulni qilishdi? 1 800 000 savdo qilishdi. Ustama ko'rib turganlaring, mana shu sog'lom bolali qo'yimizni 1 800 000 so'm savdo qilinibdi, berilmadi. Ozgina qo'shilsa berilar ekan do'stlar. Qadrli do'stlar, mana bu yerda bola olish uchun va semirtirish uchun hozir ham o'zi semirib qoldi qo'ylarimiz, chiroyli qo'zi sog'lomlarimiz. Bularni narxlarini aka, nech pulda deyapsiz bular? 2.5 dan beradi. 2.5 dan kami bor deyapsiz. Savdo qilishdimi? Savdo qilishdimi? Buni akam ishlab turadi. Ha, hali beri savdo qilinmadi do'stlar, mana shu sog'lomlarimiz 2.5 million so'mdan bahoyatilyapti. Qo'zi sog'lomlarimiz. Qadrli do'stlar, mana bu yerda qo'zi qo'chqonlarimizni jullari olib chiroyli qilib qo'yilgan qo'zi qo'chqonlarimiz bor ekan. Hozir bularni narxlarini ham aytib o'tib ketamiz. Bular nech pulidan ekan? Bular nech pulidan deyilyapti? Nech pulidan deyapsiz bular? Bularni aka 17 dan deyapti. 17 dan kami bor. Ha. Savdo qilishyaptimi? Hech pul qilishyapti o'sha narigisini. O'rin. 1.5 dan 16 dan savdo qilishyapti. Qadrli do'stlar, ko'rib turganlaringdek, mana sora qo'zi qo'chqonlarimiz 1.5, 16, 17 har xil o'zini holatiga qarab sotilyapti ekan bu qo'chqonlarimiz. Bular nechi kilodan keladi endi bular? Har xil aka, 30 kilogacha bor. 30 kilogada bor. 20-25 kilo, 30 kilo atrofida bor mana shu qo'ylarimiz. Agarda oluvchilar bo'lsa, nomeringizni ham berasizmi? Necha nomeringiz? 91-li. 91-li. 159. 159. 69. 69. 89. 89. 159, 69, 89 raqamiga qo'ng'iroq qilib, mana shu qo'zi qo'chqonlarimizdan zarur bo'lsa ham bemalol aloqaga chiqishlar mumkin do'stlar. So'yish uchun ham qurbonlikqa bemalol go'shog'i voyasiga yetgan 6 oylikdan o'tgan qo'zi qo'chqonlarimiz do'stlar. Qadrli obunachilar, 2 yashar qo'chqonlarimiz boqsa ham, so'ysa ham bo'ladigan qo'zi qo'chqonlarimiz do'stlar, ko'rib turganlaringdek, shularda hozir narxlarini aytib o'tib ketamiz. Bular nechi pulidan deyapsizlar aka? 2.5 dan kami bor, a? 2 million 500 000 so'mdan kami bor deyilyapti. Savdo qilishdimi bularni? 2 milliondan qilish hammasini. Ha, 5-10 2 milliondan bermadingiz. 2 milliondangacha qo'shilib olsa berib olar ekansiz-da? 22 dan 21. Ha, 21 22 dan bo'lsa berib olar ekan mana shu qo'chqonlarimiz. Aka, nomeringizni ham berib olasizmi? Necha nomeringiz? 90-li. 231. 3553 raqamiga qo'ng'iroq qilib, bemalol mana shu qo'chqonlarimizni 2 yashar qo'chqonlarimizdan kelishtirilgan narxlarda olishlaring mumkin do'stlar. Albatta, qurbonlikqa so'yish uchun va boqish uchun ham bemalol yaraveradi. Do'stlar, mana shu qo'chqonlarimiz. Nech kilodan keladi aka mana shu qo'chqonimiz nech kilo keladi? 30 kilo tepasida. 30 kilo tepasida. Qadrli do'stlar, mana bu yerda so'yish uchun yana qo'chqonlarimiz bor ekan. Bular 2 yoshga o'tganmi yo qo'zimi? 2 yoshga o'tib qolganmi? Nech pulda deyapsiz ular? 2 dan bermadi. 2 dan bermadiz, a? 2 million so'mdan berilmadi mana shu qo'chqonlarimiz do'stlar. 2 million so'mdan savdo qilishdi, berilmadi. Kecha qo'shilib qolsa berilib qolib berilar ekan do'stlar, mana shu qo'chqonlarimiz. Judayam chiroyli, yaxshi boqadigan qo'chqonlarimiz ekan mana do'stlar. Ko'rib turganlaringdek, boqsa ham va so'ysa ham bo'ladigan qo'chqonlarimiz ekan mana. Qadrli do'stlar, bu yerda sori bola olgani juda ham chiroyli qo'chqonimiz, boqadigan qo'chqonimiz bor ekan. Hozir buni ham narxini aytib o'tib ketamiz. Shoqi ham bor ekanda buni. Nech pul deyapsiz buni aka? 2.5 deyapsiz. Savdo qilishdimi? Nech pul ko'rdi? 2 million? Ha, 2 million so'm, 2 million 50 ming so'm savdo qilinibdi. 2.5 million so'm bahoyatilyapti. Sori qo'chqonim. Mana shu qo'chqonimizni olib, bola olgani va semirtirib yemlab ko'paytirsa ham bo'laveradi mana shu qo'chqonimiz. Shoqdor qo'chqor so'raganlarga ana 2 million 50 ming so'm savdo qilish uchun. Qadrli obunachilar, mana bu yerda yana qo'chqonlarimiz bor ekan. Ularni narxlarini ham aytib o'tib ketsak. Mana bunisini 2 million 200 ming so'm savdo qilishibdi. Mana biz. Aka, buni nech pulga bordi bunisi? Aka, nech pul qilishdi? Yo, savdo qilishgani. Yo, hali. Nech pul deyapsiz? 22 kami bor. 2 million 200 ming so'm mana shu qo'chqorimizni boqayotilyapti. Kami bor ekan. Mana bu to'xtasini 2 million 200 ming so'mga savdo qilishdi. Hozir berilmadi. Qo'zi qo'chqonlar boqish uchun va so'yishga yana ham semiz qo'chqonlarimiz. Qadrli do'stlar, mana bu yerda yana
2 yaşar qo'chqorimiz bor ekan, shuni hozir narxini ham aytib o'tib ketsak. Buni nech bilyapsiz aka? 3 million kami bor. Savdo qilishdimi? Nech bil? 24 yarim. 3 million so'm kami bor. 2 million 450 ming so'm savdo qilinibdi. Dumbalik qurbonlikqa so'yish uchun juda ham yaxshi semiz qo'chqorimiz do'stlar. Nech kilo keladi hozir aka bu? 40 kiloni bosadi. 40 kiloni bosib go'sh yog'i kelar ekan bo'lsa mana shu qo'chqorimiz. Qadrli do'stlar, sori qo'chqor so'raganlarga mana bu yerda yana sori qo'chqorimiz bor ekan. Aka buni nech pildingiz? 34 ga. 3 million 400 mingga bermadingiz? Mana shu qo'chqorimiz 3 million 400 ming so'mga savdo qilinibdi, berilmadi. Yosh qanaqa ekan aka? 2 yashar. 2 yashar-a? 2 yashar qo'chqorimiz ekan do'stlar, mana shu qo'chqorimiz 3 million 400 ming so'mga savdo qilinibdi, berilmadi do'stlar. Aziz do'stlar, mana bu yerda yana so'yish uchun yaxshi qo'chqorimiz ham bor ekan do'stlar. Nech kilo keladi mana shu endi? 35 kilo keladi. 35 kiloni bosadi. Nech bildingiz? 2 yarim. 2 yarim bilan kami bor. Savdo qilishdimi? Savdo qilishdim. Nech bildi ko'rdi? 2 yarim qilishdim. 2 million 250 mingga bermadingiz. Mana shu qo'chqorimiz 35 kilolik qo'chqorimiz do'stlar, 2 million 250 ming savdo qilishdi, berilmadi. Yosh qanaqa qo'zimi? 2 yashar. 1 yashar. Ha, 1 yashariga o'tgan-a? Cha qo'shilsa berar ekansiz-da endi. Do'stlar, sizlarga qo'ldan kelganicha shu qurbonlikqa qo'chqorlarimiz va sog'liqlarimiz narxlarini batafsil aytib o'tib ketdim do'stlar. Albatta o'zlaringizni qiziqtirgan savollarni bemalol kommentariyaga berishlaringiz mumkin. Videoda kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Albatta bizni kuzatib boringlar. Sizlar bilan har doimgidek Aslbek Uz kanali admini Aslbek bo'ldi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha omon bo'ling azizlar.